Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 15-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Xo'p, bu futbolkalarni hammasi aynan shu sotuvchini mahsuloti, pachka sotilar ekan. Pachkada 3 tadan mana bu setka materialidan ishlangan futbolkalar 10 ming so'mdan. Xo'p, mana ular bu turk HBmidi yo Lakostamidi? A, Nazirjon aka, bu turk HBmi? Hammasi. Ha, bu Lakostalar ekan. Bunisi 14 ming so'mdan ekan. Mana shu, bu, mana shu ikkinchisi, mana bulari 16 ming so'mdan ekan. Endi bularni razmeri bilan tanishamiz. Bunalar kattasi. Nechi bular razmeri? Nechidan? 56 dan 60 gacha razmer bulari 16 ming so'mligi. 14 ming so'mligi. 57, ha, 52, 54, 56 razmer. Yaxshi. Setkani razmeri? Nechidan? 56 dan 60 gacha ekan setkani razmeri. Xo'p, dona donaga yog' nima sotmaydi, pachka faqat. Pachkada 3 tadan. O'zlari ishlab chiqarar ekan. Bozor manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Xo'p, ertalab 4 da boshlanadi bu bozor. Kunduzi shu 9-10 gacha bozor bo'ladi. 9-10 dan keyin sotuvchilar yig'ishtirishni boshlaydi. Vaqtliroq kelaverasizlar. Bu bozorda o'sha donaga ham, pachkaga ham narsa sotadiganlar bor. Aynan bu sotuvchi pachka sotishar ekan faqat. Donaga ham sotadigan o'sha futbolkachilar bor. Xo'p, telefon nomerlarini hozir so'raymiz. Telefon nomerlari 88lik 663 20 50 ga. Yaxshi.